eritmalar o'n to'qqizinchi test o'ttiz foizli natriy gidroksid eritmasida o'n to'rtu ikki gramm fosfat angidrid eritilganda ekvimalyar nisbatdagi nordon tuzlar aralashmasi hosil bo'ldi ishqor eritmasining massasini hisoblang ho'p natriy gidroksid va fosfat angidrid reaksiyaga kirishyapti o'zaro bu yerda qanaqa tuzlar hosil bo'lishi mumkin demak uch xil tuz hosil bo'lishi mumkin o'zi birinchisi bu o'rta tuz bo'ladigan bo'lsa natriy fosfat ikkinchisi demak qolgan ikkita tuz nordon tuzlar hisoblanadi natriy digidrofasfat va natriy gidrofosfat -natri demak bizga aytyaptiki nisbatdagi nordon tuzlar aralashmasi hosil bo'ldi demak mana bu o'rta tuz hosil bo'lmagan faqat mana shu bir xil molda mana bu ikkita tuz hosil bo'lgan agar ushbu tuzni moli x bo'ladigan bo'lsa buni moli ham e x bo'lishi kerak ikkalasini moli bir xil bo'lishi kerak chunki ekvi degani bir xil molda degani endi bizga berilgan natriy gidroksisni eritmasini o'ttiz foizliligi berilgan o'ttiz foiz, foiz demak lekin massa berilmagan molini topolmaymiz fosfor besh oksidini esa massasi berilgan buni molini hisoblay olamiz fosfor besh oksidi bir yuz qirq ikki gramm demak bir moli o'n to'rtu ikki demak grami nol bir mol bo'ladi bir mol demak o'n to'rtu ikki gramm nol bir mol bo'lsa ichidagi fosfori buni nol ikki mol bo'ladi chunki ko'rib turibmiz p ikki u beshni ichida ikkita fosfor bor mana nol bir molini ichida fosforda atomlarini moli nol ikki mol bo'ladi nol ikki mol endi xuddi shu nol ikki mol fosfor atomlari ushbu moddalarga o'tadi ikkalasidagi fosforlarni molni yig'indisi nol ikki bo'lishi kerak mana bunga teng bo'lishi kerak demak kslar nol birdan bo'lishi kerak nol bir nol bir bo'lishi kerak shunda nol ikki bo'ladi yig'indisi endi nol bir mol natriy digidrofosfatda nol bir mol natriy bor nol bir mol natriy gidrofosfatda nol ikki mol natriy bor chunki bunda natriy ikki indeksi endi ikkalasi yig'indisi umumiy natriyni 0.3 mol bo'lishi kerak 0.3 mol demak bu yerdagi natriy ham natriy gidroksidi 0.3 mol bo'lishi kerak chunki shuni ichidan keladi natriy bu tuzga natriy gidroksiddan keladi endi 0.3 mol natriy gidroksid massasini hisoblaymiz demak natriy gidroksidi 1 mol 40 gramm 0.3 uch massasi 12 ikki bo'ladi 12 ikki bu 30 foiz natriy gidroksisni foizi yuz foizini hisoblaymiz demak buni hisoblaydigan bo'lsak qirq gramm chiqadi qirq gramm demak a variant qirq gramm